Navoiy faqat shoir emas. Navoiy katta mutafakkir, mutasavvuf, faylasuf, xo'sh, davlat arbobi va hokazo. Shaxsiyatining qarralari nihoyatda ko'p. Daho deymiz, Alisher Navoiyni buyuk deymiz. Uni buyukligi nimada edi, domla? Masalan, o'zini zamonasidagi o'z zamondosh shoirlardan o'zgachaligi nimada edi? Har bir shoirni adabiyotga qo'shgan hissasi avvalo uning shaxsiyati bo'ladi. Navoiyni adabiy shaxsiyatiga teng keladigan shaxsiyat Navoiygacha ham bo'lmagan, Navoiydan keyin ham yo'q. Navoiy uni adabiyotga qo'shgan hissasi uni boshqa birovniki bilan qiyoslab bo'lmaydi. Shuning uchun men aytamanki, turkiy Navoiy faqat o'zbek adabiyotining emas, bu turkiy Navoiy she'riyati, ijodiyoti, turkiy adabiyotni poytaxti, markazi. Navoiygacha bo'lgan adabiyot, men nazarimda, go'yo Navoiyning dunyoga kelishi uchun zamin hozirlagan adabiyot. A Navoiydan keyingi adabiyot buni hamma biladi. Butun turkiy xalqlar adabiyotida Navoiydan keyin Navoiy ta'sirida shakllangan va paydo bo'lgan adabiyot. Biroq turkiy adabiyotdagi shoirlarni birontasini ko'rmaysizki, uni Navoiyni ta'sirini sezmagan bo'lsangiz. Aytaylik Fuzuli, Maxtumquli va boshqa shoirlar. Shuning uchun Navoiydan keyingi adabiyot faqat Navoiyga intilgan, Navoiyni an'analarini rivojlantirgan va Navoiydan ilhom olib, o'z adabiyotini rivojlantirishga xizmat qilgan. Shuning uchun biz Navoiyni dahosini har tomonlama agar to'g'ri baholasak, islom zaminida paydo bo'lgan adabiyot sifatida ijodini, mutasavvufligini, uni davlat arbobi sifatida davlatchilikka qo'shgan hissalarini aytilsa, men o'ylaymanki, Navoiyni iste'dodini qarralari o'z-o'zidan anglashilib, Navoiy shaxsiyati, ijodiyotini mahobati, o'sha miqyosi o'quvchini ko'z ongida aniq gavdalana bo'ladi. Endi Navoiyni shaxsiyati haqida gapiryapsiz, domla. Navoiyni shaxsiyati haqida hamma narsa ma'lummi bizga? Masalan, qanday inson bo'lgan Navoiy? Navoiy haq va haqiqatga eng avvalo umrini bag'ishlagan, ijodini bag'ishlagan, millat, vatan manfaatini, din manfaatini har narsadan ustun qo'ygan eng faol shaxs, eng faol shaxs. Navoiyning faolligi fikr hayotida, tafakkurida. Navoiy bir nimasida aytadi, baytida, asarida aytadi, 18 ming olam ichra nek bor, ahli ma'ni qilirlar e'tibor deydi. Tasavvur qiling, 18 ming olam, ham botin olami, ham zohir olami. Shu yerda qanday haqiqat, nima ma'ni bo'lsa deydi, ahli ma'ni, tafakkur sohiblari hammasini biladi deydi. Navoiy shaxsan shu ma'noda o'zi o'rnak bo'lgan. Navoiy e'tibor qilmagan, Navoiyni zehnidan sizib o'tmagan yoki fikr aytmagan bir haqiqat, bir ma'no qolmagan. Hamsadagi baytlari bor, undan bitta birida aytadiki, qay yerga ki bir farmon yubordim, ani zabtiga bir devon yubordim deydi. Bu oddiygina gap emas. Qaysi elniga agar bir farmon yuborgan bo'lsam, xabar yuborgan bo'lsam yoki mujda yuborgan bo'lsam, men shunchaki uni yuborganim yo'q, uni zabti uchun devon yubordim. Ya'ni men o'z she'rlarim bilan o'sha mamlakatni zabt etdim deb aytgan. U o'zi qiladigan ishlarini ham bilgan, hammasini bahosini berib bilgan, tushungan. Shuning uchun biz Navoiyga bekorakiga bir mustasno hodisa sifatida, millat oldida, adabiyot oldida, uni tarixiy xizmatlarini boshqa bilan qiyoslamaydigan san'atkor sifatida qarashimiz bejiz emas deb o'ylayman. Va bu to'g'ri, qonuniy ham. Navoiy asarlarining bugungi kundagi ahamiyati qanchalik? Nima uchun o'qish kerak Navoiyni? Bugungi odam uchun axloq kerakmi? Kerak, ha? Axloqiy yaxshi sifatlar. Bugungi odam uchun fikr hayoti kerakmi? Fikr kerakmi? Mana shu Navoiyda. Bugungi odam uchun insof, diyonat va hokazolar kerakmi? Agar buni bir-bir sanayman desangiz, agar Navoiydan ibrat oladigan jihatlar ko'p. Masalan, bir qit'asida Navoiy xushomadli go'ylikni qoralab,
o'sha xushomadgo'yni kosh deydi, tili kesilsa-yu berilsinsa deydi. Bu qarg'ishga o'xshash bir gap. Endi mana to'g'rilikni targ'ib qiladigan yoki o'sha xushomadgo'ylikdan kechaman degan odam shunga amal qilishi kerakmi? Endi amal qilinadigan, ibrat olinadigan g'oyalar cheksiz, chegarasiz. Lekin men bitta tushunchani doim eslataman shu uchrashuvlarda, ko'rish odamlar bilan ko'rishganda mashhur bayt u ham kimki o'zlik imoratim buzdi, naqdi fano bo'ldi, ani muzdi deydi. O'zlik imorati degani bu nafs imorati degani. Tama imorat degani. Manmanlik, manfaat imorat deydi. Ana shundan kechsa deydi Navoiy. Unga erkinlik muzdi fano bu yerda hurriyat erkinlik ma'nosida. U to'la erkinligiga erishadi degan fikrni aytgan. Mashhur bir bayti bor-ku. O'z vujudingda tafakkur aylagin. Har ne istarsan o'zingdan istagin. Mana shu baytni ba'zini choqqan odam Navoiy ijodini tub mohiyatini men tushunib yetadi deyman. Va ayni paytda o'sha hozir aytganim nimaga kelishi, nima ish qilishi, umrini nimaga sarflashini nisbatan bexato anglaydi. Nima uchun bugungi kunda Navoiy ijodini o'qishga qiziqish kam sizningcha? Endi buni sabablari ancha ko'p. Mana birinchi sabab bizni klassik adabiyotimizni o'qishda bir an'anaviy o'qish bo'lganda u adabiyotni o'qigan, o'rgangan odam islom dinini albatta yaxshi bilgan. Chunki islom dini asoslari bilan bog'langan joylarini klassik shoirlarni bilgan. Undan keyin shu islom zaminida paydo bo'lgan tasavvuf degan bir katta ta'limot oqim bo'ldi. Navoiy, Yassaviydan boshlab bu yoq turkiy xalqlarini hamma shoirlar tasavvuf bilan bog'langan. Endi Sovet davrida bilasizki, din taqiqlangan, dahriylik ta'limoti o'rtaga tushgan, tasavvufni o'rganish, tariqatlar bilan bog'lanish hammasi qatag'on qilingan. Shunday bo'lgandan keyin asosiy manbadan ajralgan matnni o'rganish yoki talqin qilishga qiziqish bo'ladimi? Albatta bo'lmaydi. Bo'lganda ham nisbiy bo'ladi. Bizni necha 10 yillar mobaynida o'sha Navoiydan uzoqlashish sabablaridan bittasi shu. Ikkinchidan, bizni klassik adabiyotimiz aruz vazni asosida yaratilgan. Bugungi o'quvchi, bugungi haligi ijodkorni aruzga uncha xohishi yo'q. Unga ohangdor, balandparvozroq bo'lib tuyuladi. Holbuki, agar o'sha Navoiy yoki klassik shoirlarimizdan boshqalarini ijodini mohiyati bilan qiziqilganda, mohiyat bilan, mohiyat va men, men va haqiqat, men va ma'no mana shunday qilib o'qilganda, albatta bugungidan boshqacharoq natijaga erishishga bo'lishardi. Afsuski, biz Navoiyni maqtaymiz, Navoiyni o'qish haqida juda har xil gaplar gapiramiz. Xususan 9 fevral yaqilganda hamma Navoiylab qoladi-da. Navoiyni asari haqida gapiradi. 9 fevral o'tgandan keyin bu ish to'xtaydi. To yanagi yil shu paytgacha. Lekin Navoiyni maqta desa, istagan o'zbek shoirini minbarga chiqaring, u maqtaydi. Oy, Navoiy bobomiz unday san'atkor. Aslida o'zi har kun demayman, 10 kunda ham ba'zan hatto oylab ham qo'liga Navoiyni olmaydi. Endi bu yoqdagi gap, bu yoqdagi haligi tahlillar shunga yarasha bo'ladi-da. Endi domla boshqa tarafdan aytadigan bo'lsak, nafaqat Navoiyga, umuman adabiyotga qiziqish kamayib borayotgani haqida, kitob o'qishga qiziqish kamayib borayotgani haqida gapiriladi, xavotirlar bildiriladi bu borada. Ayni mana shunday bir zamonda oddiy o'quvchini Navoiyga qiziqtirish uchun nimalar qilinishi lozim? O'qitish uslubini o'zgartirish kerakmi? Nimalar qilinishi lozim? O'qish uslubini albatta o'zgartirish kerak. Lekin endi bu yil mana Navoiyning 580 yilligi nima munosabati bilan xo'sh, prezidentning qarori chiqdi. Mana shu qarorda maktabdan boshlab
oliy o'quv yurti, umuman yoshlarga qanday Navoiyni o'rgatish haqida ko'p tadbirlar, ko'p ishlar belgilangan. Mani nazarimda agar shu ishlar amalda bajarilsa, Navoiyga o'rganish har qanday yaxshi bo'ladi. Lekin har qanday yaxshi qaror chiqqan bilan uni ijrosi bo'lmasa, millatni o'sha ziyoli vakili, xususan yozuvchi, shoir, olimi uni amalda bajarishga fidoyilik ko'rsatmasa, hech narsa bo'lmaydi. Umumiy baho beradigan bo'lsa, ichdan Navoiyga ehtiyojimiz yo'q deymiz-da aslida. Lekin mana shu ehtiyojni paydo qilish kerak. Kundagi zamonni har dunyo qanchalik murakkab, zamon undan murakkab, odamlarning taqdiri yanada ziddiyatli. Mana shularni muammolarini hal qilish deyarli hammasi Navoiyni she'rida, Navoiyni ijodida bor. Shu uchun men aytamanki, hech bo'lmasa xalq ikkita kitobni juda yaxshi o'qishi kerak. Birinchisi Navoiyni xamsasi, ikkinchisi Boburni Boburnomasi. Mana shu ikki kitobni o'qigan xalqni olomon deb bo'lmaydi. Shuni tushungan odamlarni bu haqiqiy xalqni vakillari deyishi mumkin. Lekin ijodkorlarimiz orasida ibrat bo'lib, masalan aytaylik, Maqsud Shayxzodaga o'xshab, Shayxzoda Domla umrini ham she'r yozgan, ham Navoiyni o'rganishga bag'ishlagan, Oybek Domlaga o'xshab, jild-jild tadqiqot qilgan shoirlarimiz bugun bormi? Afsuski, yo'q. Bedilni bir gapi bor Mirzo Bedil. Dar pardai mo navo bisyor ast. Ayb hunar kor safo bisyor ast. Xoh kafgir, xoh gavhar bardor. Mo daryoyimu mavjumo bisyor ast. Ya'ni bizni pardamizda soz juda keng, ohang ko'p. Biz daryomiz. U daryoda xolasang ko'pik ol, xolasang ichkariga kirdi gavharni ol. Bu nima olishga bog'liq, qanday o'qishga bog'liq, qanday mutolaa qilishga bog'liq. Shuning uchun Navoiyni haligidan nimani topaman desa, boya aytdim-ku, 18 ming olamni ma'nosini hammasini topish mumkin. Lekin Navoiyxonlik, Navoiyni bilish bu mutaxassislik, bu alohida mutaxassislik. Bu uchun tilni bilish kerak, bu uchun tarixni bilish kerak. Bu uchun tasavvufni bilish kerak, bu uchun fors tojik adabiyotini bilish kerak. Umuman, bu uchun islomni, Qur'onni, hadisni, ko'p narsani bilish kerak. Ana undan keyin bir baytni jozibasi boshqacha ko'rinadi, mohiyati boshqacha ochiladi, ana uni o'qigandan keyin mazza qiladi. So'z sizni ichkariga, botiningizga ishlashi kerak. O'sha ta'sirot olgan g'azalni o'qiysiz-ku, shu ta'sirotda sizda uyg'onishi kerak. Ana shunda siz Navoiyni o'qiy boshlaysiz. Navoiyni ruhiy olamiga axloq jihatdan boring, ko'ngil jihatdan boring, lekin ruhan yaqinlashmasangiz, siz u zavqni topolmaysiz. Bo'lmaydi u. Ya'ni Navoiyni o'qish bu alohida bir ixtisoslik sifatida qaralishi kerak. Biz nima qilamiz? Oddiy mana gazeta xabariga o'xshash, she'r yozgan shoirni nimasiga o'xshab shuni o'qimoqchi bo'lamiz. Lekin u natija bermaydi. Shuning uchun Navoiyga munosabatni tubdan o'zgartirish kerak. Navoiy ijodiga munosabatni tubdan yangilash kerak deb o'ylayman men. Navoiyni ko'tara-ko'tar qilib osmonlarga chiqarib, uni o'zimizdan uzoqlashtirib, bilmaydigan faqat o'qib o'rganmasdan maqtaydigan ahvolda bo'lib qolmasligimiz kerak. Xususan yoshlarga Navoiyni qayta-qayta mos ravishda yoshiga, mos ravishda g'azal tahlillarimi yoki dostonlardan parchalarmi, nasriy asarlardan olib tushuntirib, ularni hazm qiladigan darajada anglatish kerak. Ana shunda Navoiyga millat yoppasiga umumiy tarzda qiziqadi va o'ziga kerakli narsani oladi. Navoiyni hamma birdan o'qib o'zlashtira olmaydi. Har kim kerakli narsani oladi. O'shani ola bilgani ham katta davlat. Endi Cho'lponning adabiyot o'lsa millat o'ladi degan bir gapi bor. Bugungi kunda mana shu adabiyotni saqlab qolish uchun, asrab qolish uchun ham eng avvalo mana shu mumtoz adabiyotni o'qitishni, o'rgatishni kuchaytirish kerak emasmi? Bugungi adabiyotni saqlab qolish masalasi jiddiy masala biz aslida. Yana 10 yildan keyin
bu edebiyot kanday ahvalga tushadi, nima bo'ladi, bugun buni hech kim aytolmaydi. Xo'sh, bir umumiy nochorlik bor-da. Hatto agar adabiyotni chuqurroq mushohada qilib, chuqurroq adabiyotga qaraydigan odam bo'lsa, unda bir tahlika ham paydo bo'ladi. Lekin men o'ylaymanki, o'zini qadimgi asoslari bor-ku, tasavvuf, Ahmad Yassaviy ijodi, xo'sh, Navoiyni fors-tojik adabiyoti salaflari, jahon adabiyoti ana shu tajribalarni umumlashtirib, adabiyotga shu to'g'rilikni, rostlikni, haqiqatni ustuvor qilib, adabiyotni tub mohiyatidan chetlashmasdan agar bir ishlar qilinsa, adabiyotni saqlab qolish mumkin. Men so'zimni boshida aytdim. Adabiy yozuvchi, shoirni adabiyotga qo'shadigan birinchi hissasi bu uni adabiy shaxsiyati. Ulug' shaxsiyatlar paydo bo'lmasa ekan, adabiyotda rivojlanish ham va uni saqlab qolish ehtiyoji ham ehtimoli ham juda kamayib boraveradi. Navoiy haqida gapirasizmi, Bobur haqida gapirasizmi, bevosita adabiyotni taqdiriga kelib bog'lanaveradi. Ularda bor narsa bugun nimaga yo'q? Ular bajargan vazifani nega bugungilar xayoliga ham keltirmaydi va hokazo va hokazo. Mana shular haqida gapirish kerak. Lekin umumiy bir karaxtlik bor ijodkorlar orasida. Bularni fikr qarashlari o'zgarib ketgan. Xususan o'sha nimadan keyin, 2000-yinchi yillardan keyin qo'rquv, haligi tahlikalar kuchayib ketgandan keyin ijod erkinligi tamoman chetga chiqib ketdi. Uni boshqadan hayotga, adabiyotga olib kirish uchun kuchli, mard, jasur shaxslar kerak. Shoirlar, yozuvchilar kerak. Endi domla, necha yildan beri shug'ullanasiz navoiyshunoslik bilan? Navoiyshunoslikda men Buxoroda o'qiganman, PET institut bo'lardi. Shunda ikkinchi kursdanoq bizni Navoiyga qiziqtirib bilgan domlamiz, rahmatli Toji Qarayev degan fan nomzodi bo'lardi. U adabiyotni majnuni edi. O'sha ikkinchi kursda Navoiy haqida gapirib, menga kurs ishi bergan. Nima kurs ishi deng? Navoiyni yakpora g'azallari deb. Sujetli g'azallar deydi. Domlam, yakpora degani men tushunmayman-ku. Bor Maqsud Shayxzodani o'qiysan-da, faloncha Haytmetovni o'qiysan, keyin yozib kelasan degan. Endi Navoiyga qiziqishim shu ko'z oldimda turibdi. Hali qoralamalari ham bor. Ana shu kurs ishidan boshlangan. Olmish 8-yinchi yil bu. Keyin Toshkentga keldim 72-yinchi yilda. 72-yinchi yildan keyin o'zbek adabiyotida Ruboiy degan temada nomzodlik bo'ldi. Asosiy Navoiyda. Shu yog'i endi Navoiy deb sekin-sekin qo'ldan kelgancha, imkon bo'lgancha shu Navoiy deb yurimizda o'qib o'rgan. Mana shu uzoq yillik izlanishlaringiz davomida sizni eng hayratga solgan narsa Navoiydan nima bo'ldi? Navoiyni hayratga solgan jihati birinchi uni san'atkorligi, badiiyligi asarlari. O'sha g'oyaviy badiiy xususiyatlar shunday birikib, javharday nimasiga singib ketganki, hayron qolasiz. Ikkinchi, Navoiy endi tengsiz san'atkor. Navoiy oddiy gapni ham shunday san'at bilan aytadiki, u beixtiyor sizni tasavvuringizda ishlay boshlaydi o'sha bay. Go rangi bilan, go ohangi bilan, go jozibasi bilan turli tomondan turli xilda ko'rinib, sizni tinch qo'ymaydi. Mana endi Navoiyni ba'zi baytlarini o'qib, mana aytaman, tagiga yo bilaman o'sha bir ma'no bor. Masalan, junun vodiysiga moyil ko'rarman jonzorimni deydi. Tilarman bir yo'li buzmoq buzilgan ro'zgorimni. Endi ham jon, ham zor. Zorqan jon nima? Junun vodiysi nima? Ro'zgor nima? Bu ro'z biz tushirgan ro'zgor emas, bu yerda ruh. Mana shu mushohadalar o'zing bilan o'zing qolganda sen haqiqiy Navoiy bilan musohib bo'lasan, suhbatdosh bo'lasan. Shu uchun Navoiydan bir narsa olib, men boshqalarga shuni ko'rsataman, yoki bir manfaat bilan navoiyshunos bo'laman, yoki birovga aql o'rgataman, unaqa qilmaslik kerak. Avvalo Navoiyni, o'sha Navoiyni shaxsiga bo'lgan muhabbatingiz sizni shoir ijodi bilan, uni asarlari bilan yaqinlashtirish kerak.
va doimiy sizni hamrohingizga aylanishi kerak Navoiy. Ana men endi klassik adabiyotni o'qidim. Eng klassiklari klassiki Navoiy. Zamonaviy adabiyotlarni adabiyotni o'qidim. Zamonaviy shoirlarni ham zamon eng zamonaviysi baribir Navoiy. Ham o'tmiş, ham bugun, ham kelajak Navoiy ijodida to'la mujassamlashgan. Bu bir mo'jiza bu.